Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Chek. Абсолютно любой Instagramdagi qiz qimmat restoranga kelganida. Bizni o'rtog'imizni tug'ilgan kuni ekan. Shuning uchun biz shashlikni assorti zakaz qildik. Demak, bu shashlikni nomi Chupapi Munyanyo. Man chanqab ketdim. Mojito ber. Rahmat, o'rtoq. Voy, yaxshi so'rolmayapman u. iPhone 16 ni qanaqa qilib olaman endi? O'rtoq, mojitomiz shirin ekan. Oy, mazza. O'rtoq, rasmga tushamizmi? O'rtoq, parfyum oldim. Saint Laurent qarang, o'rtoq. Bot yoqmadi. Xulpintenga boramiz o'tgan safargidaqa, o'rtoq. O'rtoq, man bu Mersi qara, крутой bola bo'lsa kerak. Voy, o'rtoq, man bu Merslarchi. Mani ishtonimda Mersim bor xolos, o'rtoq. O'rtoq, жвачка m bormi? O'rtoq, kechasi очки taqsam nima qilibdi? Toshkent ko'chalari yorug'-ku, o'rtoq. Yaxshilab kuzatinglarda, shunaqalar juda ko'p Instagramda.